Xalq davlat idoralari uchun emas, balki davlat idoralari xalq uchun xizmat qilishi lozim. Bu ezgu tamoyil bugungi hayotimizning, taraqqiyotimizning kafolatiga aylangan muhim dastur amal vazifasi sifatida amalda o'z ifodasini topmoqda. E'tiborlisi, endilikda Mirzacho'l tumanidagi G'alaba mahallasi hududida ishga tushirilgan Mirzacho'l tekis mas'uliyat cheklangan jamiyat shaklidagi korxonada G'alaba mahallasi va unga qo'shni mahallalardagi o'nlab, yuzlab xotin-qizlar doimiy ish o'rinlariga ega bo'lishdi. Shu paytga qadar bunday korxonalarda mehnat qilishni faqatgina orzu qilgan qishloq ayollarining orzulari obod qishloq dasturi tufayli ro'yobga chiqdi. Ahamiyatlisi, shu paytga qadar qo'liga hatto igna ushlashni ham bilmagan xotin-qizlar uchlik borasidagi bilim mahoratlarini oshirgan holda jinsi mato to'qish sexi to'liq ishga tushirildi. Natijada xotin-qizlar uchun yana qo'shimcha ish o'rinlari barpo qilindi. Mazkur sexlarga ham asosan G'alaba, Mirzadala va boshqa mahallalardagi tikuvchilikka, to'quvchilikka ishtiyoqi baland xotin-qizlarni ishga olinishi ko'zda tutilgan. Mazkur korxona faoliyati 3 bosqichli loyiha asosida yo'lga qo'yilishi ko'zda tutilgan bo'lib, birinchi bosqichda Xitoy va Turkiyadan 100 dona tikuv dastgohi olib kelib o'rnatildi. Natijada 70 dan ziyod xotin-qiz doimiy ish o'rni bilan ta'minlandi. Yaqinda amalga oshirilgan loyihaning ikkinchi bosqichida esa yana qo'shimcha 40 nafar ish o'rni yaratildi. Qisqa vaqt ichida mahalliy yoshlar, xotin-qizlar jinsiy mato to'qish borasidagi bilim va mahoratlari, tajribalarini ustozlari yordamida oshirdilar. Endilikda ular zamonaviy mashinalarni bemalol boshqarishmoqda. Bir so'z bilan aytganda, bugun mahalla va qishloqlarimizga tobora chiroy baxsh etayotgan obod qishloq dasturi, shuningdek, sanoatni olib kirish orqali ixcham va zamonaviy yangi ish joylari yaratishga qaratilgan istiqbolli loyihalar mamlakatimizda ezgu maqsad va vazifalar ijrosini hayotimizdagi amaliy ifodasidir.